18 million so'm deyotgan ekanlar mana. Mana shuni. Buni bozor savdo qildimi, aka? Qancha qildilar? 7gacha bor aka, 16 800. 16 million 800, 17 milliongacha savdo bo'libdi, bermabdilar. Telefon nomeri aytasizmi? 91lik 448 448 45 55. 45 55. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar mana. Mana shu bittaga, mana bu ikkitaga, mana shu uchta ho'kizchamizga kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Mana uchta ho'kizcha bor ekan. Mana shu uchta ho'kizchaga mana shu telefon nomeriga murojaat qilasizlar. Mana bu yerda mana ho'kizchalar bor ekan, shularni ham so'raymiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Qanchadan deyapsiz bularni, aka? Bularga 15,5dan turib bir joyga. 15,5 million so'mdan bir joyga. 16 milliondan bo'lsa beraman. Donaga 16 milliondan, 15,5 million so'mdan bir joyga beraman deb, 15,5 million so'mdan. Mana buni o'zini 16,5 so'rayapti. Ana bunisini 14,5 so'rayapti. 16, 14,5 har xil so'rayotgan ekanlar. Uchinchisini 15, 16,5dan so'rayapti. 16,5 dan bu ikkalasini so'rayotgan ekan. 15 16dan bo'lsa beraman. Bir joyga 16 dan bo'lsa berasiz. Bir joyga 16,5 million so'mdan bo'lsa beraman deyaptilar. 16 midanmi? 16 dan beraman deyaptilar. Bir joyga 16 dan. Доставка sini ichiga. Доставка sini ham qilib berar ekanlar Buxoro bo'yicha. Telefon nomeri qoldiramizmi? 91lik 082 082 07 02. 07 02. Mana orqa tomondan ham ko'rsataman. Qo'lim ozgina qaltirayapti, e'tibor qilmaysizlar, havo sovuq. Mana bo'ylari 1.15 bor, 1.15, 1.20 bor. Telefon nomeri aytasizmi? 91lik 91lik 082 082 07 02. 07 02. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, akalar. Savdo o'zi bersin, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha deyapsiz, aka? Buni 15,5 aytdim. 15,5 million so'm. Bozor savdo qildimi? 15,5 million so'm deyaptilar, bozor savdo qilibdi. Qancha qildi uni? 13,5, 13 million 600 savdo bo'libdi, bermabdilar mana. Tish buzmagan go'salacha. Go'sala ekan. Telefon nomeri qoldiramizmi, aka? Farqi yo'q. Ayting. 90lik 637 637 37 38 89. 38 89. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar mana. Rahmat, savdo yuz bersin. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qancha deyapsiz buni, aka? 17,5 deyapman, aka. 17,5. 17,5 kami bor mana bo'ylari. 1.15, 1.20 bor. Bu qancha yosh. Bozor savdo qildimi buni, aka? Qancha qildilar? 16 million 200. 16 million 200 so'rayotgan ekanlar. Telefon nomeri qoldiramizmi? 91lik 246 246 52 24. 52 24. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin, akalar mana. Bu qachamiz. Bunisini qancha deyapsiz? 13,5 million so'm bunisi. Mana bo'ylari bir 10 bor. Bo'ylari bir 10 bor mana. Bozor savdo qildimi buni, aka? 12,5 bozor savdo qilibdi. Kimga qiziq bo'lsa, hozirgi boyagi nomerga murojaat qilaverasizlar mana. Mana shu ikkalasi akamdan ekan mana. Murojaat qilaverasizlar bitta nomerga. Amaki, qanchadan deyapsiz? Assalomu alaykum. 16 million so'mdan. Bozor savdo qildimi? 29 ikkalasini so'rayotgan ekanlar, 16,5 million so'mdan deyapti. 16,5 million so'mdan deyaptilar mana. Telefon nomeri qoldiramizmi, amaki? Telefon yo'qmi? Xo'sh, savdo o'zi bersin. Qancha deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz? 16 million so'm. Bozor savdo qildimi? Qancha qildilar? Ha, xeyr. Kelishadi. Ha, 16 million so'm deyapti, yana kelishadi. Telefon nomeri qoldiramizmi? Ha. Ayting. 99. 99lik 411 99 99 89. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bo'ylari 1.15 bor mana. Yosh bu qacha. Rahmat, aka, savdo o'zi bersin. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Qancha deyapsiz, aka? 12. Bozor savdo qildimi? 12 million so'm so'rayaptilar, 11 million so'm bozor so'rayotgan ekan. 12 million so'm deyaptilar. Telefon nomeri qoldiramizmi? 731 90lik. 90lik 731 67 67. 67 67mi? 67 67. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qancha deyapsiz bularni aka? Qanchadan deyapsiz? 25 yom ekan, ikkisi. Ikkalasi 25, kichkinasichi? Kichkinasi 11. Bozor so'radim bularni. Maydasi 9,5 so'radi, ikkita kattasi 22,5. 9,5 maydasini, 22,5 bularni so'rabdi mana. Yo'q, bo'ylari 1 metr, 1 o'yin bor. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 94lik 641 24 33. 24 33. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin akalar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha deyapsiz aka? 13dan deyapman. 13 million so'mdan ikkita mana bor ekan, bo'ylari bir o'ndan bor. Bozor savdo qildimi bularni? Ha, so'rabdi. Qanchadan qildilar? 12dan so'rabdi. 12 million so'mdan bozor so'rabdi, bermabdilar. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Ayting. 91lik. 91lik 973 973 77 22. 77 22. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana ikkita buqacha. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Qanchadan deyapsiz buqachalarni? 13 deyapmiz unisini. 13, G'unojin 11. 11 deyapmiz. Ko'rishing, reklamani zo'r. Mana g'unojincha 11, bunisi 13 buqacha. Bu g'unojincha ekan. Bozor savdo qildim bularni aka. 9 million 800 ga 12 million so'm so'rayotgan ekanlar. Telefon nomer qoldiramizmi? 50 lik 752 48 48. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin akalar. Mana bo'ylari bir o'yin bor. Shu bilan bu qachon narxlarni tugatamiz. Like bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Har kuni YouTube kanalimizda yangi videolarimiz chiqib boradi. O'ylaymanki, like bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bozorda mol kam, juda ham kam chiqqan mol. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar.